Mazur bilan bir 6 oy oldimmi yozishgandim. O'sha payt Valijon Shamsiy bilan ishlab o'tirdik, tonovkalarni kuzatib borayotgandik. O'zimiz qo'ldan kelgancha o'sha Valijon Shamsiyev sport tomonlama, sportchi tomonlama xalqqa tanitib, o'sha sportini tonovkalarni ko'rsatib, jang qilib bermoqchi bo'ldik. O'sha nimasiga chiqdim. Valijon Shamsiyev bilan jang qilasmi desam, aka, men hurmat qilaman, odam bilan urushmayman dedi. Bunga sabab nima? Endi bu zarbalari qattiqlik qiladimi, nima deb o'ylaysiz? Kim u Valijon? Valijon Shamsiyev aktyorligini, qiziqchi narsalarini qilib yuraversin. Endi hamma o'zini yo'nalishida bo'lgani yaxshi. Kim u Valijon? Biladigan odamni gapiring, to'g'risi. Lekin Valijon Shamsiyev o'zi sportdan ko'tarilgan inson, karatedan ko'pkari O'zbekiston chempioni, Osiyo chempioni bo'lgan, Amerikalarda jang qilib kelgan bu inson. Shunaqa deganmiz. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bookmaker Mosbet'ni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, boks, MMA, futbolda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet saytiga uzcard orqali pul kirgizish va pul yechib olish umuman muammosiz va eng muhimi foizsiz. Shuningdek, Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar va keshbeklar omad silkasida qoldirilgan. Omad silkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obязательно kiring va registratsiyadan o'ting. Xullas kalom. Tabiatimizga ko'z tegmasin. Tabiat qo'yni mana ayniqsa mana daraxtzorlar ichiga yog'ayotgan yomg'irlar, hozir o'rmonlarga yog'ayotgan bo'lsa qanaqa bir zo'ra. Bir o'rmonni shoh shir yoniga ot kelib qopdi. Ot kelib, chiroyli ot ekan endi hamma havas qiladigan ot. Chopganda ham endi shunaqa chopadigan zo'rat ekan kelib. Arz qilgani keldim. O'rmonni shoh shir eşeği bile bedenmiş. Eşeği bile tartışıp aldım. Eşek ki yaş çapış için bunda hareket kılıç gerektiysem o menge akıl örgüt yapmış. Bunda kılıç gerektim. Eşeği girmezse eşeğiliğini kılıp kaşım getirdi. Çünkü tartışıp aldım. Açı topal oyun oldu. Hem ayıp onda ken köpçülüğü de altta bunda hakarat kıldı. Mide metrup ben ki çapışamız desem çapşımımızda başka bahaneler top yaptı. Yani çapşıkta teklif koyup olsun. Herkül bahaneler kalıp. Bunlar eşeğiyle yine kalıp yaptı eşeği. Eşeği de. Çünkü bir arzı geldim. Dese ormanlı şahı şiir. Dıptı da. Mayla. Eşek giyin demeyler. Attı. Onda ruhiler. Dese at hayran var. Nima qildi meni o'nda ro'r? Hamma ayb eshakda yo'q. Siz o'rmonni shoh shir aytgan ekan. Bilaman, hamma gap eshakda, hamma ayb eshakda. Lekin seni o'nda ro'rning sababi kelib-kelib eshak bilan tortishasanmidirmiş. Eshak bilan tortishganing uchun o'nda ekan deysan ekan. Shuning uchun hayotda ham eshaklar ko'p tortishib o'tirish hojati yo'q. Ramazon oyiga eng katta skidkani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'rlarni tanishtirib o'tay. Bu tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan va tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar, odamni ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bor. Buning ichida gemoroyni davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlash. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali, chornitamin kapsula, maslasi, ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega. Hozir eng katta skidka Ramazon oyida hozir oling. Раз, два, три.
Hozirgina 40 minutlik valjon akamni ertalabki qo'lda boshlagan tirnoqlarni o'zingizlar guvohi bo'ldinglar. Bu lekin hali hammasi emas. Ha, hammasi emas hali. Hozir kirgan davom ettiramiz. Ha, davom ettiramiz, davom ettiramiz. Chunki hayot davom etyapti, davom etish kerak tirnoqlar ham. Hozir o'zi mana shu jangga tayyorlanayotganingiz uchun shunaqa ertalab ham tirnoq qilasizmi yo bu har doimgi odatmi? O'zi aslida har doimgi odat edi. Endi hozir mana jangga tayyorgarlik ko'rganimiz, ko'rayotganimiz uchun sal yana qo'shdik, sal ko'paytiryapmiz. Çünkü rakip qanaqa bo'lishini bilmaymiz. Endi to'g'ri oldindan ismi familiyasini aniqlaysiz boshqa bo'ladi-yu. Lekin men bir narsani eshitganman, shu MMA'ga chiqadiganlar shu maydonga chiqqandan keyin o'sha setka deymiz, setkani ichiga kirgandan keyin boshqacha quturadi deyishadi. Shuning uchun osha har xil quturish holatiga ham tayyor turaylik deb tayyorgarlikni yana ham kuchaytiryapmiz. Vazn tashish protsessi qanaqa ketyapti? Ketyapti menimcha hozir agar adashmasam mana ko'ylaklarni ham ko'rib turibsiz. Hozir men sizga berib borsammikin turib. Vazancha tashab qoldim. Oldin sal qoladi, balki ayrim holatlarda mana bir 190 larga qarab ketib qolishimiz. Hozir menimcha 5-6 kilo tashadim-ov. Hozir shu 75 larga qarab qaytyapman shekilli. Jang xudo xolisi 70 larda atrofida bo'ladi, to'g'rimi? Balkim 70 largacha tushib olarman, balkim o'sha 75 ni saqlab qolarman. Yana ko'ramiz, xudo xolasi hali jang yaqin bo'lguncha. Aytishki shu jag'iyaga yaqinlashganda vazningizni o'lchaymizda, keyin sizga raqib taklif qilamiz yoki o'zlar raqiblar o'zini taklif qiladi kalta yeyishga, nima siz bilan jangga borishga deyishdi. Jangib, gangib, changib yuraveramiz xudo xolasi. Bo'lmasam keyingi protsessga o'tinglar, tenda turgan paytingizda siz sovutib qo'ymanglar-da. Baraka topib, baraka. Ha, men o'sha joyingizga qoyil qoldim. Haqiqatan misol uchun hozir o'yladim, endi mana ko'p muxbirlarni bilamiz, endi bloggerlarni ham bilamiz. Shunday mikrofonni berishgandan keyin endi haliga ancha bir yarim soat, bir soat suhbatlashib qoladi, ter qotib qoladi. Siz haqiqatan sportga yaqin insonligingiz mana shu holatingizdan ham his qildik. Haqiqatan ter qotib qolmasdan keyingi jarayonlarga o'taylik dedingiz. Albatta jarayonlarga o'tamiz. Ertalab tirnovkangiz necha soat bo'ladi? 2 soat ba'zan. Har kuni 2 soat ertalab. 1.5 soat kam. O'zi ertalab tirnovkangiz yengil bo'lishi kerak-ku? Ha, endi mana nima bo'layapti-da, mana bu jang bo'layotgani uchun men ko'proq kuchni ertalabga beryapman. Ba'zida kechqurun xalq xizmati qilib qolyapman, to'g'risi. Xizmat chiqib qolsa, ertalab tirnovkang bo'lsa, endi yana bitta tomoni bor mana. Rafael degan og'zimga yozilyaptimi? Rafael degan bitta ajoyib karatchimiz bor, Shotokan karate deb bo'yicha hozir boshqa yo'nalishda ham chiqyapti kadinlardan. Nikita Rafael. Ana Rafael nima? Ozarbayjon. Ha, Ozarbayjon. Juda kuchli karate. Shu Ozarbayjon karatchilari ham aksariyat nimalarni mashg'ulotlarni ertalab o'tkazishadi. Ertalabda ayniqsa hali hozir bajarayotgan hali katalarimiz hammasi esda qolish uchun ertalab miya yaxshi ishlaydi. Kankudai!
Boş kuruluşka mama boyunca mı sizde? Hazır. Bunu rahmet kulübüde boş kuruluşta. Kılı yapız da şunu koyu yapız. Hala sparinle parayla bu bana mı? Sparinle işlemedin mi? Yok, şimdi. Bollarını işlep durup ben. Ha, işte para dedi. Ha, para dedi, işlep durup ben. Yine normal. Bayağı geldim, karşı yaptı. Rikte satıp götü falan. Kecha kuni ham mana borib keldik Rossiya tomonlarga. O'shali videolarni ko'rgan bo'lsangizlar kerak, o'sha Vladivostokka bordik, Xabarskka bordik, Svobodniy degan joylarga bordik. Shu yerdagi hamma o'zbeklarimiz, nafaqat o'zbeklarimiz, balkim tojikistonlik, qirg'izistonlik, qozog'istonlik bu yerdagi insonlar ham hammasi tanib bilib turibdi. Kim u Valijon? Valijon Sharipov. Aktyorligini, qiziqchi narsalarini qilib yuraversin.